Assalomu alaykum, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө жума, 2024 жылдын 20-сентябрь күнү биз дагы Көк Жар мал базарына келдик. Ошол жактан маалымат алабыз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Адресин айтып берсек, мынабу Кызыл Ош Баткен жолунан 500 метр ичкери киресиздер. Киргениңиздерде оң жакта эски мал базар ачылды. 3 жумадан бери иштеп жатат. Кеттик, анда ичкери киребиз. Чөптөр эми келип турат, чөптөр канча экенин тартып чыгарабыз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Келдик, караңыздар. Мына. Канча болуп тур кой? Же сатыла элекпи? Сатылды. 19 миңге кетти. 19 миңге кетти мына койлор. Караңыздар, урматтуу туугандар. Саулык. Я Алла. Урматтуу туугандар, үчтө мал кириптир. Ээлери жок экен. Караңыздар, ургач торпоктор экен. Булар канча экенин билбедим бирок. Мынау жын экен. Туугандар, караңыздар. Мынау бозу, кысыры билбедим бирок. Торпок экен да бул дагычы. Мына жын экен. Мынау саа мал экен, баласы жок экен. Сүтү бар окшойт, по-моему. Ээлери жок экен. Туугандар, караңыздар. Мал базар ачылды. 2 жума болуп калды уже. Бүгүн экинчи жума. Адам эми көбөйүп атат, урматтуу туугандар. Баарыңыздарга Ноокат Кабар 24 каналынын атынан, өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн жума күнүңүздөр мубарак болсун. Жума намазыңыздар Аллахым кабыл кылсын, жума күнүңүздөр. Урматтуу туугандар, мына 8000 деп атат экен, караңыздар. Ба болду, болду экен. 8000 деп атат экен, ба болду экен. Анерге жетелеп тур. Канча деп атасың? Токтуларды. Экөө же бирөөбү? Ана сатылды 11-ге. Кайсынысы? Ана кичинеси. Кичинеси 11ге сатылды. Ha, жакшы. Чоң 15 миң. 15 жарым кеми бар. 15 жарым кеми бар. Ha, жакшы. Ноокат кылып айтып бериң де. Кем айтып бери. 15 миң. Мынау 11 миңге сатылыптыр. Экөө 21 миң болуп атат экен, бербей атат экен. Караңыздар. Мына эки. Neden ne oldu? Kapalı kaldı mı? Туугандар, базарга келген аксакалдар, мына караңыздар. Урматтуу туугандар, бул жерде чай бекер экен, караңыздар. Болуп атат. Тамак аштары пишип. Камычы? Каеттики? Куршов? Өзгөн, Өзгөн чөп экен, мына 230 кам бар дейт. Караңыздар. Жакшы чөп экен. 230 кам бар. 0553 33 52 37. Атыңыз ким? Касым ака, кайрылар. Шуну шу чөптөр экен, караңыздар, урматтуу туугандар. 230 кам бар дейт. Ноокат Кабар 24 каналынан келсеңиздер, арзандатып берет. Доставкасы ичинде. Бул жагы Кызылкага чыгып барып берет. Бул чөп сиздерденби? Бул эми ошондойбу? 230 кам бар. Колго тиешечи? 200 экен, караңыздар, урматтуу туугандар, доставкасы ичинде. Бул дагы жаңкы эле номер, караңыздар. Беде пресспи? Эсперсеп экен, эсперсеп. Эсперсеп 230 кам бар, 200дөн берет экен, урматтуу туугандар. Көк Жар мал базарында. Келе бересиздер. Дарыяга дагы бир жолу эски мал базар, эски мал базарда болуп жатат, урматтуу туугандар, караңыздар. Адам саны аз эле. Мына. Эките үчтө эле бар экен. Эми мындан бияк көбөйт, чай бекер. Келе бересиздер. Канча камдан сары унажын? Abi 60 деп атабыз. Кам барбы? Кеми бар. Сурайсыздар. Биринчи туушу же тууган мурун? Üçüncü туğuşu. Үчүнчү туушу, торпогу жок, а? Torpağı үйде kaldı. Жакшы. 60 кам бар экен. Мына каттасычы? Ол 50 ол. 50. Бул канчанчы тугушу? Ол жаш өтүп калган ол. Жаш өтүп калган. Кары мал экен да. Бооз окшойт, а? Yok, kısır. Кысырбы? Beri sarı. Ha, yaxshi. 50 kam bor ekan. Hozir qarangizlar, tuvanlar. Esi kelib ne qilib turadi. Sarını 60 atamız. 60 kam bor ekan. Bir saat ko'ringda. Sütü bor ichida. He. Sütü bor ha. Sütü var. 3-4 litre gölle chiqadi. Undan ortiq otamizdan bo'ladi. O'ta jo'q. Esi kelib turibdi, qarangizlar. Sovib o'tiribdi. Qiymil yo'q da turaveradi. Torpog'ini olib qoldingizmi? To'pog qolgan ha. 13 tuvish ekan, 60 ming kam bor edi. Bundan bolasi qoplozi bo'z ekan, narxi qisir ekan. 60. 60. Xunojin ha? Yosh xunojin. Qancha yashar? 1,5 yashar. 1,5 yashar ekan. Xunojin. 60 ming kam bor ekan. Ya dekan xo'roz qancha ekan? 1,5 ming kam bor. 1,5 ming kam bor. Urishi qanday urishi? Yaxshi. Bo'sh qancha berasan? Bo'lishi. 600 so'm beraymi? 700 so'mchi? Ha? Mingdan kami yo'q bu. Bo'lishi mingmi? Qo'y. 800 ko'rasanmi? Ha? 1500? 1200? 800 normal. Qancha ekan aka? Ha? Qancha ekan xo'rozlar? Qana bular? Ya qancha? 2000 so'm? Qimmat emasmi? Chiqmadi qo'ymay bu kanaldan seniki. Mana eshak ham kelib turibdi, tuvanlar. Qarangizlar. 8000 ga berib beribdir. Tuvanlar mana chay bo'lib ekan, qarangizlar. Oqsoqollar kelib ichishib ekan. Alloh taolo mana shu musulmonlarga, mana shu malozlarga xizmat qilganlarga Alloh taolo umrlari uzun bo'lsin, rizqlari baland bo'lsin. Alloh taolo el uchun deb bo'lib, xalq ichida qadrli bo'lib yurishga nasib qilsin. Shu qilgan ishlari yuzaga oshib, ulab ketaversin. Alloh taolo mana shu doim mana shu Ko'jar elida mol bozor bo'lib turgan. Mana 80ga kirgan bo'lsam, aqlıma kirgandan beri mal bozorida. O'shandan beri mal bozor. Mana yerda bir Qirg'iziston qo'rg'onda ham qo'rg'on bo'lgan. O'sha qo'rg'onda ham mal bozor bo'lib turgan. Bu yerda kalantir qilib javob qo'ygan. Hech qachon bu yerda mal bozor buzilgan emas. Alloh taolo bozor boshi deb qo'yadi-da. Men bu 30 so'mlik uzun pul bor edi. 47 yildan nariyog'i. 46 yil almashgan. O'shaning uchun mana shu pullar ishlab yurgan. 100 so'm qimmat edi molda. Mol juda arzon edi. O'sha arzonchilik bo'lib Alloh taolo qizi nazar qilgan bo'lsin. Shu mollarning umri uzun bo'lsin, rizqi baland bo'lsin. El uchun deb turib xalqini qadrli bo'lib yurishga nasib qilgan bo'lsin. Mana bu mol bozorini Xudoy taolo nazar qilib ochib molimiz ko'payib, elimiz ko'payib, elimiz to'qchilik, bo'lchilik bo'lib, mana molimiz shu yerda elimizga xizmat qilib, hajat chiqarib turadi. Mana bugun mana bir ikkita qo'ylar savdo bo'ldi. O'sha kundan kunga ochilib ketaveradi. Amin. Alloh taolo shu umrlar uzun, rizqi baland bo'lib, baxtli bollardan bo'lsin. Motoni bekor bo'ldi. Tomoqlari chiqarangizlar, sho'rpa. Aylanib Hozir deb turib bor. Oz kelin deb turib. Bo'ldi. O nag'i chekak ekan. Bunaqa bitta. Nariga boraman hozir. Chayi ham bor ekan. Chayi bekor. Çay vereyim mi? Kartochka, ha, bor ekan kartochka. Жума күнү болду, урматтуу туугандар, келе бересиздер. Саат 6дан баштап 10гоча болуп атат, урматтуу туугандар. Караңыздар. Эшек сатылыпты. Канчага алдың? 8,5 миңге алдым. 8,5 миңге? Ха, жакшы. Жакшы эшек экен, а? Буяк буяка айдачы. 8,5 миңге алыптыр мына эшекти, караңыздар. 8 миңге берип атат, 8,5 миңге алыптыр. Эркек эшек экен. Assalomu alaykum jamoat. Ana shu Ko'jarda mol bozori ochildi. Kelaveringizlar. Juma kuni mol bozor. Xudo xohlasa, ilgaridan beri Ko'jarda mol bozor bo'lib kelgan bo'ladi. Hech to'xtam tortinmay kelaveringizlar, mol bozori yaxshi. Mana bekor tomoqlarni berib o'tadi. 2 oygacha istagan tomog'i bekor, kelaveringizlar. Shartlari yaxshi-da. Shartlari, Xudoga shukur, yaxshi, стоянка bor. Mol baylay turgan yerlari bor. Mana Mirzobod tog'am oqsoqol, qolganimiz qorasoqol deydi. Kelaveringizlar. Soat канчадан канчагача? Soat канчадан канчагача башталат? Soatdan kech. 6dan boshlanadi, Xudo xohlasa. 6dan, ha? 11largacha bo'ladi. Намаз окуп келе бересиздер да. Сааркы намаз окуп келе бересиздер, урматтуу туугандар. Boqimdan to'qib kelaveringizlar. Narxi bozor ozroq bo'ldi deb, bozor ko'proq bo'ldi. El ko'payib o'tadi. Xudo xohlasa, ertaga yangi no'xat jovilsa, bu yoqqa kelaveringizlar. Hech xijolat bo'lmay kelaversangizlar. Osh go'shti bekor. Xo'jalikdan beri kelib Xo'jalikdan beri kelib. Урматтуу Aravon туугандар. kelatadi. Aravandan baldar kelib. Ananda erkin aspirish kunda keladi. Урматтуу ноокат кооржолуктардын каттоочулары, жума күнү келе бересиздер. 6дан намаз окуп алып, чай бекер экен, чай бекер экен, урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, ушул менен ноокат 24 каналы сиздер менен кошушат. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы көрүшөбүз. Сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчибиз. Mana yoqqa bir altın akalar.